En sonki futbol yangilikleri. Himoyachi Sergino Dest Barcelona'dan ketishi mumkin. İspanya klubi boshqa klublardan 20 yoshli futbolchi uchun yaxshi taklif kelib tushsa, uni eshitishga tayyor. Qiziquvchilar orasida Bavariya Inter bor, ammo AQShlik futbolchi Ispaniyada qolishni xohlamoqda. Manchester United himoyachisi Diego Dalot Everton va Real qiziqishlar doirasiga tushib qoldi. Futbolchi o'tgan mavsumni Milanda o'tkazdi va uni italyan klubi ham o'z safiga qaytarishni xohlamoqda. Manchester Unitedning bu boradagi pozitsiyasi klubning qanday taklif olishiga bog'liq. 22 yoshli fullback o'tgan mavsum barcha musobaqalarda 34 o'yinda maydonga tushib, 2 gol va 3 assist qayd etgan. Alexey Berezovskiy rasman CSKA bosh murabbiyiga aylandi. Moskva klubi ushbu lavozimga murabbiyni tasdiqladi va vaqtincha vazifasini bajaruvchi jumlasini olib tashladi. Manchester City braziliyalik Gabriel Jesus bilan yozgi transfer oynasida xayrlashishi mumkin. 24 yoshli futbolchining xizmatlariga Turinning Juventus klubi qiziqish bildirmoqda. Angliya chempioni rahbariyati Gabrielni sotuvdan 50 million euro miqdorida mablag' olmoqchi. Hujumchining shaharliklar bilan tuzgan shartnomasi 2023-yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Jesus o'tgan mavsumda APL doirasida 29 ta o'yinda maydonga tushib, 9 ta gol va 4 ta assist qayd etgan. Messi Instagramda ham Ronaldo'dan o'zib ketdi. Argentina terma jamoasi hujumchisi Lionel Messi'ning Amerika Kubogi bilan tushgan surati Instagram ijtimoiy tarmog'ida 20 milliondan ortiq like yig'di. Ma'lumotlarga ko'ra, bu sportga oid suratlar orasida rekord hisoblanadi. Bundan avval eng yaxshi natija Cristiano Ronaldoga tegishli bo'lib, hujumchining Maradona xotirasiga atab qo'ygan surati 19 milliondan ortiq like yiqqandi.